Diqqat diqqat, Shavkat Mirziyoyev tonirovka bo'yicha barcha kutgan qarorni imzoladi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, 1-iyuldan boshlab avtomobilning orqa yon oynalarini qoraytirish to'lovlari bekor qilinadi, ya'ni bepul bo'ladi. Oldi va orqa yon oynalarini to'liq qoraytirish narxi 6 barobargacha arzonlashtiriladi. Bu hali boshlanishi. Men prezident maslahatchilari, bosh vazir o'rinbosarlari va vazirlarga topshiriq beraman. Odamlarimizni qiynayotgan, ahamiyatini yo'qotgan tartib va cheklovlarni bekor qilish bo'yicha ishchi guruhlar ishlayapti, deyiladi xabarda.